العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، الله سبحانه وتعالى مدى السورة بحده هي درسنا الزوام الترامز كتاب النكاح تا cho'rini erga berish haqida gapirayotgandik, qullarni cho'rilarni uylantirish erga berish haqida. Shundan kelyodikki, fa in kanat tazawwajat bi ghayri idnihi ala alfin va mahru mithliha mi'a. Musannif aytadilarki, agarda cho'ri sayyidni mavloni iznisiz erga tegib olsa, ala alf, ya'ni mahri ming deb alfga kelishib tegsa, mahri misli 100, bu sayyidga foydami foyda emasmi? O'zi yuz edi, bu mingga kelishib olibdi. Fadaqala biha zawjuha, eri unga duxul qilsa, summa ataqaha mavlaha, keyin mavlosi uni ozod qilib yuborsa, mahr mavlaga beriladi. Nima uchun ozod qilgandan keyin o'ziga berilmaydi desa, chunki duxul qilgan paytda kimni haqqiga duxul qiluvdi? Mavloni haqqiga duxul qiluvdida. Liannahu istawfa manafiya mamlukati lil mavla, mavlo uchun mamluk bo'lgan nimani, manofiyalarni oldi. Hozir manofiyalar kimniki edi duxul qilganda? Sayyidniki edi. Shu uchun sayyidga, mavloga beriladi. Va illam yadxul biha hatta ataqaha, agar unga duxul qilmasa, duxul qilmasa, hattoki u ozod qilib yuborsa, keyin duxul qilsa, fal mahru laha, o'sha duxul qilgan paytda u ozodmidi, cho'rimidi? Ozod edi, demak manofiya o'ziniki, mavloga molik mulk bo'lgan manofiyalarga duxul qildi. لأنه استوفى منافع مملوكة لها، يعني للمولى مس وزوجن. شو ندي جنبنا؟ والمراد بالمهر الألف المسمى. بيردا مهر ده مراد مسمى بقى ألف تيت يابز. يعني فالمهر ودي جانا وش مهر المسمى؟ كل شيء جنب مهر شو دي جانا؟ لأن نفاذ العقد بالعتق استند إلى وقت وجود العقد. چونكي عقدنا عتق بلان أوتشي. Aqdni itiq bilan o'tishi, bu aqdni vujudi vaqtiga borib taqaladi. Ya'ni bu o'tishi hozir bu yerda nufuzi bor-ku, izindan keyin nufuz bo'ladi. Ana shu nufuz bo'lgan paytda bu manidan boshlandi deb e'tiborga olinadi. Aqd paytidan boshlab olinadi. Xo'p, fasohati tasmiyatu va wujubul musamma. O'shanda tasmiya sahih bo'ldi, alfga kelishgani sahih bo'ldi, kuyib ketmadi deb aytgan gapi, chunki aqddan boshlandi. Va vajabal musamma, musamma vojib bo'ldi. Va vajabal musamma. Va lihaza lam yajib mahru mahrun akhar bil wat'i fi nikahin mawquf. Shuning uchun ham mawquf nikohda vati qilish bilan boshqa bir mahr vojib bo'lmaydi. Ya'ni bu si ham o'sha bo'ladi. O'sha aqd va paytidan boshlab qaytadi hammasi. Li'anna al-aqda qad ittahada bi istinadi nafazi. Chunki aqd bitta bo'ldi nima bilan? Nafozni istinadi bilan, ya'ni nufuz unga borib taqalishi bilan borib nufuz unga aqd vaqtiga borib taqalishi bilan ikkovi bitta bo'ldi. Fala yujibu illa mahrun vahidan, bitta mahrni vojib qiladi. Ikkovi ikkita narsa emas, u bo'lsa bitta narsa. Faqat uni iqod payti bor, ya'ni nikoh bog'landi, lekin nufuzi yo'q, to'xtab turibdi. O'sha nufuzi qachon bo'ladi? Sayyid izn bersa. Sayyid izn bersa. Agar izn berib yuborsa, izn bergan vaqtidan boshlab ketadimi yoki vaqtul aqddan boshlanadimi desak, vaqtil aqddan boshlanadi. Ya'ni bu yastanidu ila vaqtil aqd. Aqdga borib taqaladida aqddan keladi degani. Demak bu degani o'sha aqd paytida alfga kelishdimi? Alf beradi degani. Va man watiya amata ibnihi fa waladat minhu. Kimda kim o'zini o'g'lini joriyasini vati qilsa va undan tug'sa, fa hiya ummu waladin lahu. Bu unga ummu valad bo'ladi. O'zi aslida bu zino bo'ladimi, bo'lmaydimi bu? O'g'lini nimasini joriyasi. Agar shubha bor bu yerda, shar'iy shubha bor bu yerda. Shar'iy shubha, agar haromligini bilib turib qildim desa-chi? Shubha, shar'iy shubha qoyim baribir. Shar'iy shubha qoyim, haromligini biluvdim desa ham e'tiborga olinmaydi uni gapi. Agar uni aksi bo'lsa, o'g'il otani joriyasini masalan vati qilib qo'ysa, bilmovdim desa, bu shubha bor. Shubha bu yerda mahaldami, fe'ldami? Bu usulda shunaqa gap borda, shubha ikki xil. Shubha bor mahalda, shubha bor fe'lda.
agar mahaldagi shubha bo'layotgan bo'lsa bu shar'iy shubha, bu o'zi shubha, bu bildim bilmadim ketmaydi, bu o'zi shubhali narsa deganda mahaldagisi. Ammo fe'ldagi shubha bo'lsa uni bilish bilmasligi ahamiyati bor. Bilib qiluvdim desa jalda uriladi, ya'ni had bajariladi. Agar bilmay qildim desa kechiriladi, bilmay qildim desa, chunki shubha bo'lish ehtimoli bormi bu yerda? Otani moli bolaniki degan, bola doim otani narsasini yeb o'rgangan, kiyimini ham kiyaveradi, hamma narsani ishlatavergandan keyin otamniki menga halol deb o'ylabman ekan desa, agar uni gapi e'tiborga olinadi, haromligini biluvdim desachi, unda zino bo'ladi. Buni aksi, ota hozir bolani nimasi shubha shuki, mahaldami fe'ldami otani qilgan ishida, mahalda anta va maluka li abika shubhasi bor, o'sha uchun ham bunda shubha e'tiborga olinadi. Va man vatiya amata ibnihi fa waladat minhu fa hiya ummu waladin lahu, bu unga ummu valad bo'ladi, ya'ni kimga ummu valad bo'ladi? Otaga ummu valad bo'ladi. Va alayhi qiymatuha, va otaga vojib bo'ladi uni qiymatini to'laydi. Kimga? O'g'liga qiymatini to'lab beradi. Vala mahru alayhi, va unga mahr vojib emas, unga mahr vojib emas. Bu bitta bitta hammasini endi ochib chiqamiz. Masalani ma'nosi shuki, an yaddaiyahul ab, birinchidan ota uni da'vo qilish kerak, haqiqatdan mana shu joriya tug'di, u mendan tug'di deyish kerak birinchidan. Chunki da'vo, bu to'shak yo'qda, to'shak bo'lmagandan keyin da'vo bilan bo'ladi bu. O'zi aslida da'vosiz bo'lish kerak, to'shak bo'lsa o'ziniki bo'ladi-da u narsa. Masalan, bir odamni xotini tug'sa, bolasini da'vo qilsa shunga bo'ladimi yo shu o'z-o'zidan bola buniki bo'ladimi? Al-waladu lil firosh, firoshniki bo'ladi. Wa wajhuhu anna lahu wilayata tamalluki mal ibnihi lil hajati ila al-baqo. Buni to'g'rilash vajhi shuki, ota uchun o'g'lini moliga ega bo'lish viloyati bor, boqiylikka hojati borligi uchun, ya'ni ota tirik qolish uchun, tirik masalan, tirik qolish uchun yeyish, ichish, kiyim kiyish, sakan masalan, yoki davolanish uchun farzandini molini so'ramay olib ishlatsa bo'laveradi. Anta va maluka li abika degani shu. Ya'ni bu degani emaski, seni hamma narsang otangniki degani emas bu. Masalan, ota o'zini o'g'lini mashinasini sotib olib bilgan narsasini qilib yubora olmaydi, yoki o'g'lini uy joylarini sotib yubora olmaydi. Shuning uchun ham ota, o'g'il o'lsa masalan, ota hammasi otaniki bo'lsa, o'g'ilda meros qolmasligi kerak edi. O'g'il o'lgandan keyin ham otaga o'tib qolaverish kerak hamma narsa. Nimaga o'g'ilni merosi beriladi? Otaga masalan qancha beriladi meros? Agar u o'g'ilni farzandlari bo'layotgan bo'lsa, ota ona sudus sudusdan oladi. Otasi ham sudus, onasi ham sudus, qolgani hammasi farzandlariga qoladi. Bu ashabul furuzdan bo'lib qoladi. Demak, bu deganiki, ota sen, ota uniki to'liq farzandi moli uniki degani emas bu. Hadisda shuni tushunamizki, anta malika li abika degani lil baqo, inson hojat uchun, zarurat uchun, masalan kiyish, yeydigan, ichadigan narsa, turadigan joy, kasal bo'lsa davolanish, zaruriy narsalarda o'g'ildikini olib ishlatsa bo'laveradi degani. Beminnat, ya'ni o'g'ildiki beminnat bo'lgan narsa bu degani. Xullas, qoida shu, anna lahu valayata تملك مال ابنه للحاجه الى البقاء فله تملك جاريته للحاجه الى صيانه الماء. Demak shunday bo'lgandan keyin ota o'zini suvini saqlashga hojati borligi uchun o'g'lini joriyasiga ega bo'lishi ham mumkin. Ya'ni uni suvi bo'lmasa boshqa joyga ketib qoladi-da uni. Suvi degani o'sha urug'i, ikkan urug'i boshqa joyga ketib qolmasi uchun o'g'lini narsasini olib qo'ysa bo'ladi. Ghayra annal hajata ila ibqa'i naslihi dunaha ila ibqa'i nafsihi. Lekin xo'p, o'zini naslini saqlashga bo'lgan hojati, ya'ni naslini saqlashga bo'lgan hojati nafsini saqlashga bo'lgan hojatidan ko'ra pastroq. Ya'ni inson, ota o'zini jonini saqlab qolishi uchun yeyishi, masalan ichishi, kiyish, turish, turar joy davolanish, bu jon saqlash uchun, bunga bo'lgan hojatidan ko'ra nasliga bo'lgan hojati pastroq. O'shani e'tiborga oldikda, falihaza yatamallakul jariyata bil qiyma, shuning uchun ham joriya shundoq o'tib ketmaydida, joriyaga qiymat bilan molik bo'ladi. Va taomga bo'lsa beg'ayri qiymat, taom u yeydigan narsalarga shundoq olib yeyaveradi. Masalan, o'g'lini molidan olib yesa ota uni pulini to'lab qo'ymaydi, ammo o'g'lini joriyasini o'ziniki qilib olsa hozir ehtiyoj bilan uni pulini to'lab qo'yadi deyapti. Ya'ni otaga fa alayhil qiyma degani shu, alayhi qiymatuha, u joriyani qiymatini beradi, samanini emas, qiymatini. Chunki moshinasini nima uchun olib qo'yadi? Mumkin emas olishi, moshinasini olib qo'yishi mumkin emas. Agarda moshinasini olib sotib ishlatib yuborsa bo'ladi, masalan ota operatsiya bo'lishi kerak, davolanish kerak, o'shanga pul kerak.
haqiqatdan shundan boshqa narsa topolmasa, moshinasimi bir mulkimi sotib yuborib turib ishlatib yuborsa, uni otadan bir joyga qo'yib qo'y demaydi. Bu ehtiyoji uchun mumkin. Ota ehtiyoj uchun farzand narsasini olib ishlatsa bo'laveradi. Ammo undan tashqari narsaga albatta bu yerda o'zi o'g'ilni mulki bor-da uni. Mana shuni ko'pchilik uni umumiyligi bilan tushunib qoladi-da, shubha bo'lib qoladi keyin. Anta va maluka li abika degani mutlaqo otangniki degani emas bu. Xo'p, va kullu zalika g'ayru xo'p, summa hadha al-milku yathbutu qubayla al-istiladi shartan lahu. Mana shunga sal e'tibor beringizlar mana shu iboraga. Keyin mana shu mulk, ya'ni ota molik bo'ldi-ku. Ota molik bo'ldi. Ana shu molik bo'lish sobit bo'ladi qachon? Istilotdan osiroq oldin. Istilotdan istilot bolani ota haligi joriyani tug'dirishi. O'sha tug'ilishdan osiroq oldin sobit bo'ladi bu mulk unga shart bo'lib. Ya'ni unga shart bo'lib degani istilotga mulk shart. Ya'ni bir joriya meni ummi valadim bo'lish uchun milkim bo'lish kerak. Ya'ni milk bo'lish istilotni nimasi? Sharti. Mana shunday qilib tug'illaymiz. Ya'ni avval shartini sabit qilamizda, qachon sabit qilamiz uni? Qubaylal istilot. Ya'ni o'sha tug'ishidan ozroq oldin uniki bo'lgan, keyin undan keyin bu ummi valad bo'lgan degan gap chiqaramiz. Tug'illash kerak-da endi. Idil musahihu haqiqatul milki او حقه چونکی مصحح یعنی ها تغلیدگن تغرق بریدگن نرسه بز اشمز دازر ملک تا حقیقاته یا که اونه حقه یعنی حق الملک حقیقت ملک دیسه اغل اغل مثلا آدم جاری هستن اوزه حقیقت الملک یا که اونه حق الملک دیگن هازه ایدگنمز دی آتا احتیاج بار که اونه مگه لی ابقای نسلهی نسلنه باقی قالدرش که حاجت بار اوشنو چون منشو حاجت بو اونگه نمان حق نبیراده tamalluk haqqini beradi. Mulk bo'lish haqqini beradi. Va kullu zalika g'ayru sabitin lil abi fiha. Bularda hech biri joriyada ota uchun sobit emas. Bu joriya kimniki? O'g'ildiki. Haqiqatul mulk bormi? Yo'q, o'g'ildikida u. Ota uchun haqiqatul mulk yo'q yoki haqqul mulk yo'q. Hatta yajuzu lahu tazawuj biha. Hatto ota o'zini o'g'lini joriyasiga uylansa bo'ladi. Uylansa bo'ladi. Ya'ni bu degani uylansa bo'ladi degani umuma haqqi yo'q otani deganida bunda. Joriyada umma haqqi yo'q, hatto uylansa bo'ladi degani begona ayol u degani. Tamoman begona odamning narsasi degani. Begona ayol begona odamning narsasi deb bo'ladi o'g'liniki. Fala budda min taqdimihi. O'shaning uchun ham uni taqdimi, ya'ni mulkni taqdim qilishimiz shart. Taqdimul mulk. Taqdimul, ya'ni shu uchun ham shartan lahu dedik-ku. O'sha shartan lahu degani ya'ni al-milku yakunu shartan limaza nimaga lil istilat o'sha ummi valad qilish uchun nima shart bo'ladi mulk shart bo'ladi fatabayyana anna al-wat'a yulaqi milkahu demak ma'lum bo'ldiki vati o'zini milkiga borib to'qnashadi fala yalzamuhu al-uqru o'sha uchun ham uqur lozim bo'lmaydi o'zi uqur degani o'ziniki bo'lmagan farzga masalan vati qilib qo'ysa unga uqur to'laydi unga o'qir bu nafsga bo'lgan jinoyatda to'lovlar bor-ku. O'shanikan farzga bo'lgan jinoyatdagi to'lov o'qir deyiladi. Arsh. Arsh. Xuddi arsh boshqa a'zolarda bo'lsa, arsh ya'ni o'qir bu farzda bo'ladi. O'sha farzda to'layotgan narsasini noto'g'ri agar ish qilgan bo'lsa, bu o'qir to'lash kerak. Hozir bu yerda o'qir to'lamaydi. Ishni to'g'rilash uchun otani qilgan ishini nima deyardik biz muvallat bo'lishidan oldin? Milkiga bo'lgan ekan. Muvallat bo'lishdan oldin bu otaniki bo'lgan, otaniki bo'lgandan keyin kim bu otani milkida tug'ildi. Demak bu otaga nima bo'ldi? Muvallat bo'ldi, lekin bu otaga majburiy olib berilganligi uchun, otani milki bo'lmaganligi uchun bu qiymatini to'lab ega bo'ladi. O'sha ishni tug'illash uchun uniki bo'lib qoladi-da, lekin qiymatini to'lab qo'yadi. Shunday. Xuddi masalan majbur bo'lib qolgan odam birovning molini yisa qanday bo'ladi? Majbur bo'lib qolgan odam mahmosa paytida birovning molini yisa harom narsani yegan bo'ladimi? Yo'q. O'sha narsa o'sha yeyish paytida buni milkiga o'tib yegan bo'ladi. Bu pulini unga qiymatini to'lab qo'y. Otaniki ham xuddi shunday. Bu zaruriy narsa bo'lyapti. Hojatdan kelib chiqyaptiki, nima hojat? Ibqa u nasl. Ya'ni o'sha naslni saqlash, uni suvini saqlab qolish.
ana shunday bo'lgandan keyin otani milkiga o'tyapti ham ummu valad bo'lyaptida bunga qiymati vojib bo'lyapti o'z o'zidan. وقال زفر والشافعي رحمه الله يجب المهر مهر واجب بولادي دیگن لانهما يثبتان الملك حكما للاستيلاء چونكي ular ملكتي ثابت قلشادي استيلاتتي حكم قلب ثابت قلادي يعني حكم شرط oldin keladi حكم keyin keladi شرط oldin keladi حكم keyin keladi مثلا nikohda sharti bor nikohda hukmi bor nikohda hukmi nikohlagandan keyin hukmlari bor-ku ana bu nikohni ahkomlari masalan ayol kishi eriga halol bo'ladi ayol kishi vojib bo'ladi erini aytgani qilishi uydan chiqmaslik kerak eriga vojib bo'ladi nafaqa berishi sukna mana bular ahkomi nikoh ahkom hozir ular aytyaptiki milk sobit bo'ladi hukman lil istilo degani istilotni hukmi bo'lib avval istilot bo'lib undan keyin mulk chiqadi deyapti bular undan keyin mulk uni hukmi bo'lib chiqadi lekin avval mulk bo'lmasa istilot qayerdan bo'ladi o'zi milkida bo'lmaydimi desa yo'q bu zaruriy hojatdan kelib chiqqanligi uchun otani narsasi bolani narsasi otani shubhasi bor o'sha bilan ummu valad bo'lgandan keyin o'z uni hukmi o'z o'zidan uni milkiga o'tib ketishi kerak endi deydi ya'ni mulkni keyin chiqaradi ular biz qubaylal istilot dedik-ku shartan lahu bular ba'dal istilot hukman lahu tushundinglarmi shuni ya'ni mulk istilotni hukmi bo'ladi kama fil jariyatil mushtaraka xuddi mushtarak joriyaday masalan 3-4 kishi bir sherik bo'ldikda mushtarak bo'lib bitta joriya oldik ishlatishga uni budoy hammamizga harom bo'ladi uni hech kim ishlatolmaydi endi bittasi o'shanga yaqinlik qilib qo'yib tug'dirib qo'ydi o'shanday bo'lsa tug'dirgandan keyin endi seniki bo'lib qoldi deyiladi endi seniki bo'lib qoldi deymizmi yoki seniki bo'lgan bo'lib keyin tug'dirding deymizmi ha endi seniki bo'lib qoldi desak nima chiqqan bo'ladi hukman lahu bo'ladi hukman lil istilot bo'ladi ya'ni istilot qildingmi bo'ldi endi senga bu deydi pulini bularga pulini to'lab qo'y sheriklarga uni nimasini qancha bo'lsa qiymati o'sha nasibalarini berib qo'yadi uniki bo'lib qoladi yo mahri hozir mushtarak joriyani aytyapman men mushtarak joriyada uni nimasini beradida pulini masalan $4,000 to'rt kishi sherik bo'lib turib bitta joriya sotib olganmiz ishlatish uchun ovqat qiladi boshqa qiladi ishimizni qiladi deb shunda bittasi tug'dirib qo'ydi uni o'shanday bo'lsa uniki ummu valad bo'lib qoldimi o'sha ummu valad bo'lganda uni ummu valad bo'lishini hukmi buni milki bo'ldi seniki bo'ldi deyiladi bularga endi pulni to'lash kerak bular milkiyatini yo'qotdida u ummu valad bo'lgandan keyin va hukmu shay'i yaqubuhu bir narsani hukmi undan keyin keladi sharti demayaptida biz nima deyapmiz uni milk shart milkni chunki istilot bo'lish uchun avvalda molik bo'lish kerak deydi val mas'alatu ma'rufa masala o'zini joyida ma'ruf ya'ni jomi sag'irni sharhlarida ma'ruf agar ko'proq bilaman degan odam o'sha kitoblarga qarasin qala walau kana al ibnu zawwajaha abahu fa waladat lam tasir umma waladin lahu agarda o'g'il uni otasiga erga bergan bo'lsa hatto yajuz tajavvuju biha deganni yana bitta ko'rinishi agar o'g'il o'zini joriyasini otasiga erga bergan bo'lsada otasidan u tug'sa u otaga ummu valad bo'lmaydi balki kimga bo'ladi bu tuqqan tug'ilgan bola o'g'ilni quli bo'ladi kehr bo'lib ketadi o'sha milk bo'lgan bilan qarobatiga molik bo'lganligi bilan ozod bo'lib ketadi vala qiymati alayhi unga qiymat ham vojib emas chunki nimaga qiymat vojib bo'ladi o'zi erga bergan o'zini xotinini tug'dirsa nimaga qiymat vojib bo'ladi joriya o'g'lini joriyasidek turaveradi va alayhil mahru unga mahr vojib bo'ladi o'g'liga berish kerak va valaduha hurrun bolasi ozod bo'ladi nima uchun ozod bo'ladi chunki bu akasini quli bo'lib qoldida man malaka za rahimin muharramin minhu utiqa alayhi o'sha o'z o'zidan ozod bo'lib ketadi li'annahu sahhat tazavvuju indana chunki bizda tazavvuj sahiy bo'ldi ya'ni otani o'zini o'g'lini joriyasiga uylanishi sahiy bo'ldi xilofan li shafiy rahimahulloh shofiyga xilofan ho'p shofiy bunda xilof ekan bu joiz emas der ekanda shofiy rahimahulloh li xuluviha an milkil ab bu li xuluviha bu illat bizniki bu illat bizniki ya'ni nima uchun joiz otani milkidan xoli bo'lganligi uchun
ya'ni komil kimniki u mulk? O'g'ilniki. Ala yura annal ibna malakaha min kulli wajhin. Mana qaralinmaydimiki, o'g'il u joriyaga hamma vajhdan ega bo'ldi. Xohlasa sotadimi? Ya'ni xohlasa sotib, xohlasa erga beradimi? Xohlasa sotsa, xohlasa erga bersa, demak bu min kulli wajhin o'g'ildiki bu degani. Fa minal muhali an yamlikahal abu min wajhin. Unga muhol bo'ladiki bir vajhdan ota unga molik bo'lishi, bitta narsaga ikkita xo'jayin bo'lishi. Unday bo'lmaydi muhol. Yo o'g'ildiki, o'g'ildiki min kulli wajh o'g'ildiki bo'lgandan keyin otani haqqi yo'q. Va kada yamliku min at-tasarrufati ma la yabqa ma'hu milkul abi law kan. Va xuddi shuningdek ega bo'ladi tasarrufatlardan u bilan otani milki qolmaydigan tasarrufatlarni qiladi agar otani milki bo'lgan taqdirda ham. Ya'ni bo'lsa ham o'g'il shunchalik tasarruf qila oladiki yamliku min at-tasarrufat ma la yabqa ma'hu milkul abi law kan, agar bo'lsa ham qolmaydigan darajada tasarruf qilishi mumkin. O'sha umman otani qo'li yetmaydigan qilib qo'yadi-da mana shu tasarrufatlar bilan. Fadalla zalika ala intifai milkihi, bu deganiki otani milki yo'qligiga dalolat qiladi. Ota hech qanday milki yo'q ekan. Demak, milki yo'q bo'lgandan keyin tazavvuj nima bo'ldi? Ha? Milki yo'q bo'lgandan keyin tazavvuj joiz bo'ldi. Tazavvuj bo'lgandan keyin unga mahr bo'ladi. Tug'dirgandan keyin umvolat bo'lmaydi bu. Xotin tug'yapti uni. Milk komil kimniki? O'g'ildiki. Tug'ilgan bola o'g'ilga qul bo'ladi. Tug'ilgan farzandi o'g'ilni quli bo'ladi. Illa annahu yasqutul haddu li shubha, lekin shubha uchun had soqit bo'ladi. Ha? Yo, cho'rib turadi u. Hech narsa bo'lmaydi. Cho'rini masalan men cho'rimni erga bersam, u cho'ri tug'sa u eridan hech narsa o'zgarmaydi. Cho'ri cho'rilib turaveradi. Shunday. Illa annahu yasqutul haddu li shubha. فإذا جاز النكاح صار ماؤه مصونا به. Agar nikoh joiz bo'layotgan bo'lsa, uni suvi shu bilan saqlangan bo'lib qoldi. Ya'ni nikoh joiz bo'lgandan keyin uni suvi shu bilan saqlangan bo'lib qoldi. Falam yasbut milkul yamin, milki yamin sobit bo'lmadi. Suv saqla milki yamin, ya'ni otaga milki yamin bo'ldimi? Shartan lahu yoki hukman lahu? Tazvij bo'lsa bo'lmaydi. Fala tasiru umma valadillahu. Demak, umma valadan bo'lmaydi. Demak, tazvij sahih bo'ldimi? Tazavvuj sahih bo'ldimi? Tazavvuj sahih bo'lgandan keyin u milki yamin bo'lmadi. Milki yamin bo'lmagandan keyin ummu valad bo'lmaydi. Wala qimata alayhi, unga qiymat vojib emas u ayolda. Wala fi valadiha, unda ham balasi ham qiymatini bermaydi ota. Liannahu lam yamlikhuma, chunki ota ularga molik bo'lgan yo'q. U xotini u bittasi xotini tug'di bola bo'ldi, bittasi xotini. Va alayhil mahru liltizamihi bin nikah, nikohni o'zi iltizom qilganligi uchun unga mahr vojib bo'ladi. Va valaduha hurrun, bolasi ozod hisoblanadi. Nima uchun? Liannahu malakahu akhuhu, uni akasi unga molik bo'ldi. Fayatiqu alayhi bil qaroba, qarobat bilan uni hisobidan ozod qilib ketadi. Yatiqu alayhi degani uni hisobidan. Man malaka za rahimin muharramin minhu utiqa alayhi. Utiqa alayhi degani nima degani? Uni zimmasidan, uni hisobidan ozod qilib ketadi. Hech ertaga masalan ishlab kelib ber, masalan sen ertaga yuziga ham sololmaydi uni. Men senga molik bo'lganimdan keyin men seni ozod qilganman deb yuziga ham sololmaydi, yomuncha pul ishlab kelasin ham deyolmaydi. Shariatni hukmi bu, o'z-o'zidan molik bo'ldimi, o'sha paytda avtomatik deydi-ku, o'sha paytda o'z-o'zidan ozod bo'lib ketadi u. U ozod deb aytish shart emas, molik bo'lishi bilan ozod bo'lib ketadi. Qala va idza kanatil hurratu tahta abdin, agarda hur ayol bir qulni qo'l ostida bo'lsa, xotini bo'lsa va qulni sayyidiga aytsaki atiqhu anni bi alfin, uni men tomonimdan menga ozod qilgin desa, fa fa'ala, agar shunday qilsa nikoh fosit bo'ladi. Nima uchun? Bu yerda hozir chunki xotin aytyaptiki bu ayol qulini atiqhu anhu degani buni iqtizoan, buni muqtazosidan chiqadiki avval sen meni buni menga alfga bi alfin dedi-ku masalan, alfga menga sot, alfga menga sot va keyin sen meni vakilim bo'da shuni ozod qilib yubor degani. Ya'ni bu gapni muqtazosidan shu chiqadi. Bu gapni muqtazosidan shu chiqadi, ya'ni atiqhu anni bi alfin degani alf bilan meni nomimdan ozod qilib yubor. O'zi aslida sizni qulingiz bo'lsa bitta, men qanday qilib qulingizni ozod qilib yuboring deyman.
meni nomimdan ozod qiling deganim, alif deganim, demak alif bilan menga sotgin, keyin uni meni nomimdan vakil bo'lib turib sen uni ozod qilgin degani. Demak o'sha alif bilan sotgandan keyin u bo'pti deb ozod qilsa, go'yoki muqtazodan deydi nima chiqadi, bay chiqadi. Bay bo'lgandan keyin xotin o'zini nimasiga, eriga nima bo'lib qoldi, molik bo'lib qoldi. Xotin agar o'zini nimasiga, eriga molik bo'lsa, nikoh buziladi. Nima uchun? Chunki nikohning manofiyalari buziladi. Nikohning manofiyalari buziladi. Xotin eriga molik bo'lishi bilan nikoh buziladi. Chunki nikohda o'sha manofiyalari bor. Er qavvom bo'lish kerak. Hozir bu yerda xotin nima bo'lyapti? Ustun bo'ladi. Chunki u sayyidu. Va qala Zufar rahimahulloh la yafsud. Zufar aytganki buzilmaydi va uni asluhu annahu yaqaul itqu anil amir indana. Buni bu masalani ixtilofda asli shundan chiqqanki, itq bu yerda bizda amirdan bo'ladi. Ya'ni atiqu anni degan odamdan bo'ladi. Hatto yakunul vala ulahu, hatto vala haqqi bunga bo'ladi. Vala haqqini bilasizlar, ozod qilgandan keyingi sobit bo'layotgan shar'iy haq. Valau nawabihil kaffara, agar u bilan kafaratni niyat qilganda edi, uhdasidan chiqardi. Ya'ni masalan kafarati vojib bo'lgan bo'lsa, ayol masalan qul ozod qilish kerakmi, qasam ichib qo'ygan boshqa, o'shanda uni kafarat niyatida qilsa agar, o'shandan qutuladi. Va indahu indaman indahu inda zufar yaqau anil ma'mur, bu ma'murdan bo'ladi. Li'annahu talaba an ya'tiqal ma'muru abdahu anhu, chunki u talab qildi ma'mur o'zini qulini undan ozod qilib olishini. Bu muhol, bu ozod qilishini talab qildi. Li'annahu la itqa fi ma la yamliku ibn adam, odamzod o'zi molik bo'lmaydigan narsada itq yo'q. Ya'ni qanday qilib turib sizni qulingizni men ozod qilib yuboring men nomimdan deyman, bu mumkin emas deydi. Shuning uchun ham talab sahih bo'lmadi va ozod qilish ma'murdan bo'ladi. Valana bizni vajhimiz shuki annahu amkana tashihuhu, buni tashihi mumkin bo'ldi. Mana shu tashih masalasi fiqhda juda ko'p narsalarda nima qiladiki, fiqhda iloji boricha mukallafni oqilda ishini to'g'riga chiqarishmi yo buzib tashlashmi, iloji boricha tashih shu shunga qurilgan. O'zi asli shariatni maqsadi ham ana shu o'zi isloh bo'lgandan keyin ko'pincha qarasangiz tashih birinchi o'rinda turadi. Buni buzuqqa chiqargandan ko'ra mana bunday qilib to'g'rilasa bo'ladi, muomalatlarni mana bu tomondan tahrij qilib turib to'g'rilasa bo'ladi deb iloji boricha tashih. Uni tashihi mumkin bo'ladi bi taqdimi milki bi tariqil iqtido. Iqtido yo'li bilan, milkni taqdim qilish bilan, ya'ni iqtizo muqtazo yo'li bilan degani buni muqtazosidan bu mana bunday bo'lishini talab qiladi, bunday bo'lishi, bunday bo'lishini talab qiladi deb avval demak uni sotganligi chiqadi, sotgandan keyin uni molik bo'lganligi chiqadi, undan keyin uni vakil qilganligi chiqadi, vakil uni ozod qilib yuborgan bo'ladi. Mana shu bilan to'g'ri bo'ladi. Chunki mulk itiq undan itiq sahiy bo'lish uchun mulk shart. Demak bu mulk nimani qulni avval bunga mulk qilib berishimiz kerak bo'ladi. Fayasiru qawluhu atiq degan gapi undan alif bilan tamlikni talab qilishi bo'ladi. Ya'ni alifga menga sen bergin shuni degani. Summa amarahu bi ataqi abdil amir, keyin o'sha buyuruvchini abdini undan ozod qilishlikka vakili bo'lib turib tomondan vakil bo'lib ozod qilishga buyurgan bo'ladi. Sotgin desa bo'laveradi, demak qilinmaydi. Agar uni sotib olsa, agar sotib olishini o'zi bilan nikoh buziladi. Bo'laveradi. Agar unda yana ham bo'ladi. Unda to'g'ri ochiq mubosharat yo'lida. Bu yerda hozir bu ochiq bu narsa bo'lganligi uchun bu uni gapirmayapmiz-da. Mana bunday bo'lsa-chi degan narsaga javob berilyapti. Va hada muhal, xo'p, anhu va qawluhu a'taqtu degan gapi, a'taqtu degan gapi tamlikan minhu, u tarafidan tamlik bo'ladi, ya'ni buni senga berdim degani bo'ladi buni muqtazosidan. Summa al-i'taq anhu, keyin undan ozod qilib yuborish bo'ladi. Va idza thabata al-milku lil amir, agarda mulk amir uchun mulk sobit bo'layotgan bo'lsa, fasada nikohu litanafi baynal milkayn, ikkita mulk o'rtasida tanofi borligi uchun nikoh buziladi. Ikkita mulk o'rtasida degani, ya'ni er xotiniga molik bo'lishi milkil budo va xotin erga molik bo'lishiga milkir raqaba. Bu xotin uni milkir raqabasiga ega, er xotinni budoiga egaman deb da'vo qiladi. Ya'ni bu ikkovi bir-biriga tanofiy bo'ladi. Xotiniga uydan chiqmay o'tir desa, sen uyga kirma deydi xotin unga. Masalan. U uyda atrofida aylanib yur deydi, ishlab deydi. Masalan. unda o'sha menga sotgin degan gapi
ochiqcha gap. Hozir bu yerda ochiqchasiga menga sotgin degan joyi yo'q-ku. Atiq xuanni deyapti birdan mubasharatan. U sotgin degan gapni biz muqtazodan chiqaryapmiz. Ozod qilolmaydi. Ha? Takidagi ma'no, ancha takidagi ma'noda gap bor-da. O'sha takidagi ma'no chiqami yo'qmi desak chiqadi deyapmiz biz. Bu gapni nimasi muqtazosi shu chiqadi. O'shanda nikoh xosib qolmaydi. Ikki ma'no bizning muomalatlarda ma'noga qaraladi. Bo'l, o'sha shu buzilib qoladi deyapmiz-ku. Shuni aytyapmiz-da. Biz xuddiki o'sha bilan bir xil deyapmiz. Ha, ko'rinishi boshqacharoq, lekin uni muqtazo yo'li bilan chiqyapti. Buniki ochiq siz aytganingiz, menga sot qiling desangiz alifga. Xo'p desa. Sotdi. Endi sen meni vakilim bo'lib buni ozod qilib yuborgin desa. Xo'p deb qilib yuborsa, nima ishkal bor bu yerda? Ishkal yo'q-ku. Bunda ishkal, ishkal narsa nimada? Sen o'zingni qulingni men nomimni alifga ozod qilib yubor deyapman. Bayda gap bo'lmayapti bu yerda. O'sha muqtazosidan bayda chiqaryapmizmi? Chiqaryapmiz. Zufar aytayapti, chiqmaydi deyapti. Bu muqtazosidan bay chiqmaydi deyapti, ixtilof shu yerda. Walau qolat atiqhu anni desa. Bi alf demadi-da. Men tomonimdan ozod qilib yubor dedi. Men tomonimdan ozod qilib yubortsa, valam yusammi malan pulda aytmadi. Lam tafsudiniki yafsudiniki nikoh buzilmaydi, valo mu'tiqga bo'ladi. Bu Abu Hanifa bilan Muhammadda. Abu Yusuf aytayaptiki, bu bilan avvalgisi bir xil. Li'annahu yuqaddimu tamlika bighayri iwadin. Chunki o'zi evazsiz tamlikni u kishi nima qiladi? Muqaddam qiladi. Ya'ni evazsiz avval tamlik bo'lyapti deydi tashihan. Masalan to'g'rilash uchun. Ya'ni evazsiz bo'lsa ham, go'yoki sen uni menga hiba qilganda, keyin meni nomimdan vakilim bo'lganda o'shani nima ozod qilib yubor degani bo'ladi. Abu Yusuf shuni to'g'ri bo'ladi deydi. Tashihan li tasarrufihi, ya'ni oqilda tasarrufini, omirda tasarrufini to'g'rilash uchun. Va yasqutu i'tibarul qabz, qabz e'tibori soqit bo'ladi. Ya'ni o'zi asli hibada qabz bo'lish shart-ku. O'sha e'tibor soqit kama idza kana alayhi kaffaratu zihor. Xuddiki masalan uni zihor kafarati zihori bo'lsa-da fa amara g'ayrahu an yut'ima anhu. O'zidan boshqaga uni taomlantirishni buyursa, ya'ni undan o'zidan boshqaga taomlantirishni buyursa, go'yoki sen meni nomimdan taomlantirishdan oldin sen mendan taomni olding va ega bo'lding, keyin taomlantirding degani bo'lyapti-ku, qabz yo'q. Qabz yo'q, xuddiki hibaday bo'lyapti-da, men uchun taomlantirib yubor desa, avval sen menga hiba qilgin. Hiba qilgin taomni, o'sha hiba qilgan taomingni keyin sen birovlarga berib yubor desa, hozir yana ham cho'zibroq aytay. Men sizga aytsamki, siz menga 10 kilo bug'doy hiba qiling dedim. Hiba qiling dedim. Bo'pti, mayn deb berdi. Hibani men qo'limga oldim. Qo'limga olganimdan keyin endi shuni birovlarga yedirib yuboring deb o'zingizga qaytarib berdim. Bo'ladimi? Bu bo'ladi, ochiq surat bu. Endi shuni qisqartiribroq aytsamki, shu men uchun 10 ta miskinga taomlantirib yuboring dedim. Bu deganiki, siz menga avval 10 ta miskinni taomini hiba qiling. Keyin men uni qabz qilay. Undan keyin sizni o'zingizga vakil qilib beray. Keyin siz uni birovlarga yedirib yuboring deganim. Ani shu bo'layapti-ku deyapti. Abu Yusuf aytayaptiki, mana shu surat bo'layapti-ku. O'shanda emasmi bu ham? Atiq va anni bi alf demasa atiq va anni degani bu deganiki, sen qulingni menga hiba qil. Keyin men seni qaytarib seni vakil qilay o'shanga. Sen vakilim bo'lib turib uni ozod qilib yuborgin degani bo'ladi. Ya'ni hiba bo'lyapti, lekin qabz bo'lmayapti bu yerda. Qabz bo'lmasa ham mana kafarat surasida suratida qabzsiz ham bo'lib ketdi-ku vakolat mana. Desa lahuma Abu Hanifa bilan Imom Muhammad bunga javob beradiki, anna al-hibata min shartiha al-qabd bin nas. Hibani shartidan qabz, hibani shartidan nas bilan bu. Ya'ni nasda kelgan hiba qilgandan keyin qabz bo'lish shart. Fala yumkinu isqotuhu, uni isqoti mumkin bo'lmaydi va iqtidoan uni isboti ham mumkin bo'lmaydi. Ya'ni modomiki uni sharti bo'lgandan keyin uni iqtidoan chiqara olmaymiz uni. Yo'q narsa, li'annahu fi'lun hissi. Chunki hissiy narsa, hissiy narsani go'yoki oldi berdi bo'ldi deb ketgan emas bu. Ammo hukmiy narsa bo'lsa bihilafil bay fa li'annahu tasarrufun shar'iy deyapti. Ya'ni bayni xilof bilan, chunki shar'iy tasarrufni ma'naviy narsa bo'lganligidan go'yoki oldim, berdim, go'yoki bilan o'tib ketadi. Lekin hissiy narsalarda go'yoki sen olding, go'yoki yeding degan gap bo'lmaydi-ku. Uni haqiqatda olmasa, haqiqatda yemasa qorin to'ymaydi-ku. Hissiy narsada
go'yoki bilan ish bitmaydi, lekin shar'iy tasarrufotlarda tasih uchun go'yoki bu olgan bo'lyapti, keyin unga bergan bo'lyapti, keyin uni vakil qilgan bo'lyapti degan gaplarda bu. O'sha bay shundan bilan ixtilof boshqacha bo'ladi. Va fi tilkal masala, mana bu taom masalasida, tilkal masala degani taom masalasida kafaratidan o'tib ketdi-ku qabz bo'lmasa ham deganda, al faqiru yanubu anil amir fil qabz, qabzda faqir uni nimasi qabzda nimasi bo'ladi. Ya'ni men sizga aytsamki, siz meni nomimdan 10 ta miskinni taomlantiring deganim, bo'pti mayli deb siz 10 ta miskinga taomni bersangiz, miskin qabul qilish paytida o'sha miskinni qabzi go'yoki meni qabzim bo'lyapti deyiladi. Meni vakilim bo'lyapti, o'shalar meni vakilim bo'lsin deganim, o'sha miskinlar meni vakilim bo'lsin, siz berib yuboring, ular oladi, ular olgani men olganim bo'ladi. O'sha ular olgani men olganim bo'ladi, qabz bu yerda topilyapti. Ammo abd bo'lsa, hozir atiqhu anni deganda qulni ozod qilib yubordisa, abd bo'lsa nimani qabz qiladi? Fala yaqa'u fi yadihi shay'un liyanuba anhu. Unda noyib bo'lish uchun hech narsa tushmaydi, uni bo'ynidan gardanda bir narsa yechilib ketadi, o'zi ham sezmaydi. Qulligi yechilib ketadi, uni ham sezmaydigan narsa bo'ladi. Ma'naviy narsa qisqasi. Deydi, vallohu alam.